Assalomu alaykum. Akalar, ukalar, yaxshimisizlar hammalaring? Xudo xohlasa mana yangi gullarimiz, yangi ishlarimiz chiqdi. Mana Pondona tilali, xudo xohlasa bu yangilik. Oyoqlari yong'oqdan, bag'lari sosnadan. Bu gullari ham MDF emas, taxtadan bulari ham. O'zi mana undan bo'lardi. Kalta-kalta. Xudo xohlasa bunisi mana yangilik bo'ldi. Bularda o'sha razmeri 240 290lik. Oyoqlari yong'oq va sosnadan. Mana bulari ham o'sha 240 290 bulari ham. Oyog'i yong'oq va sosnadan bularda ham. Mana yangi ishlarimiz chiqdi mana bular ham. Razmeri 230 280. O'ta ham baquvvat bikir narsalar, dana ishlar chiqdi. Xudo xohlasa sifati ham o'ta dahshat. Mana unisi bor 220 ga 270 ligi bu. Orqasidagi. Ular ham mana shu tadi lagalari ham to'rttalik. Xudo xohlasa juda ham baquvvat. Hamyonbop so'rilar bular. Usta ro'zg'orga ishlaydigan 7-8 kishilik so'ri mashinasi. Mana unisi 9 kishilik. Bunisini ham razmeri o'sha 230 280lik. Orqada 3 2,5lik bunisi. Bular ham xudo xohlasa dahshat, baquvvat. Taxtalari 5lik. Mana unisi 3 ga 3. Hammasini poli shpont. Tirnaqli. Bu naqshlikda ham keyin kichkinalari ham bor. 220 ga 270, 210 ga 260lik. Bulardan oldin yo'q edi, bular ham yangilik endi. Bu 280 ga 3 metrlik mana. Xudo xohlasa kimga zarur bo'lsa, shu pastda telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa. Kelishilgan holatda arzonroq qilib beriladi.